Mening fikrlarim doim kelajak bilan band va bu o'y-xayollarimda men albatta texnologiyalar haqida ham o'ylayman. Assalomu alaykum. Tongni biz bilan qarshi olayotgan hurmatli tele to'g'rirog'i Texno tomoshabinlar katta va kichik ekranlaringizda ZO'R telekanalining Texno studiyasi. Hammaga a'lo kayfiyat tilagan holda ko'rsatuvimizni boshlaymiz. Demak, bugun ko'rsatuvimizda. Bugun ko'rsatuvimizda NASA kosmik agentligining yangi loyihasi, video o'yinlar olamidagi so'nggi yangiliklar, transport vositalarining yangi turi va boshqa bir-biridan qiziqarli texno yangiliklar. Jamshid, birinchi tongi yangiligimizni aynan modellashtirish sohasidan boshlashni taklif qilaman. Nega aynan ko'rsatuvimizning boshida ushbu sohaga e'tibor qaratdingiz, Nodir? Chunki bilasizmi, ko'pchilik jahon muhandislari ulkan deylik transport vositalarini yoki samolyotlarni yoki deylik poyezdlarni kichaytirilgan modellarni yasashni xush ko'radilar. Nima deb o'ylaysiz, bu turdagi mashg'ulot aynan muhandislarning qanday qiziqishlari yoki deylik qandaydir maqsadlari bilan bog'liq? Nima deb o'ylaysiz? Menimcha, Nodir, ular avval o'zi yaratmoqchi bo'lgan mahsulotining kichkina modelini yaratganidan so'ng, bu modelni kuzatib, qaysidir ma'noda ilhomlanib, zavqlanib, unga qandaydir yangi xususiyatlarni o'ylab topishlari mumkin bo'ladi. Yo'q, Jamshid, bilasizmi, nima bo'lgan taqdirda ham muhandislar ko'pincha mavjud bo'lgan modellarning o'sha prototiplarini yasashga o'z e'tiborlarini qaratadilar va men bejizga aynan bu haqda so'z yuritmadim. Gap shundaki, bir qancha muhandislar guruhi shu kunlarda mashhur uchar monster, ya'ni Hong A10 samolyotining kichraytirilgan modelini yasashdi va agarda biz o'z e'tiborimizni aynan mana shu samolyot modeliga qaratadigan bo'lsak, uning original shakli 11 tonnani tashkil qiladi va samolyot qanotining ochiq holda, ya'ni parvoz paytidagi deylik uzunligi naqd 17 metrni tashkil qiladi va muhandislar guruhi erinmagan holda ochiq maydonga chiqib, aynan mana shunday ulkan maxluqning kichraytirilgan modelini yasashibdi va hattoki uni havoga ham uchirishibdi. Bilasizmi, Nodir, menimcha bu turdagi samolyotlar, bu turdagi transport vositalari o'rnak sifatida vujudga kelishi mumkin qolgan muhandislarga va ular albatta undagi afzalliklarni va kamchiliklarni e'tiborga olish uchun mana shunday kichkina modellarni yasashadi menimcha. Xo'p, deylik, misol uchun sizda juda ham ko'p bo'sh vaqt bor. Zerikkansiz, siz aynan mavjud qanday modellarning prototipini yaratgan bo'lardingiz. Endi ochig'ini aytsam, Nodir, men avtomobillarga ham qiziqaman va eng muhimi, menimcha, eng muhimi ko'rinishda bo'lgan eng muhimi bu moslamaning transport vositasining dizayni va aynan chiroyli dizaynga ega bo'lgan deylik Bugatti kompaniyasining avtomashinalarini yoki Ferrari va Lamborghini kompaniyasining avtomashinalarining modelini yasagan bo'lar edi. Yo'q, bilasizmi, ko'pincha mana deylik modellar yaratilganda ularni Lego konstruktordan yoki deylik boshqa xomashyodan tayyorlashadi. Lekin navbatdagi mana shu muhandislar guruhi aynan Warhawk A10 ning albatta asl shakldagi modelini emas, lekin shunga qaraman juda ham katta prototipini yasashga muvaffaq bo'lishdi va aynan navbatdagi lavhamiz orqali biz bu ulkan samolyotning kichik shaklini havoga ko'tarilganligiga birgalikda guvoh bo'lishimiz mumkin bo'ladi. A10 Warhawk 11 tonnalik uchar monster bo'lib, ochiq holatdagi qanotlarining uzunligi 17 metrni tashkil qiladigan samolyotdir. Aynan shuning uchun bir qator muhandislar guruhi ulkan samolyotning kichraytirilgan nusxasini yasashga qaror qilishdi. Ko'plab samolyot modellardan farqli o'laroq bu nusxa havoga ko'tarilish xususiyatiga ega. Siz hozir ekranlaringizda ko'rib turgan videoda A10 modelining ilk prototipi aks etgan bo'lib, uning korpusi penoplastdan yasalgan. Albatta, turboventilyatorlar bu reaktiv dvigatellar emas. Shunga qaramay, ular bu vazifani qoyilmaqom darajada uddalashdi. Modelistlarning gapiga qaraganda, kelgusi ishlab chiqarish bosqichida ular Warhawk A10 modelini boshqa ko'plab funksiyalar bilan ta'minlashga hamda real samolyotda mavjud detallarni prototipga o'rnatishga harakat qilishadi.
Hammaga alangali salom. Bugun biz marshmallow bilan birgalikda kari ziravorlardan pishirilgan tovuqli taomni birgalikda tayyorlaymiz. Buning uchun bizga piyoz, murch, tuz, kari kukuni, kokos suti, tovuq filesi, yer yong'oq, sarimsoq, kubik shaklida to'ralgan pomidor hamda rayhon kerak bo'ladi. Demak, avvalambor yog'ni katta tovoga qo'yamiz. Mana shunday qilib. Bir daqiqadan so'ng piyozni mayda to'rburchak shaklida tovada qovuramiz. Faqat marshmallowga o'xshab o'yin qilmasdan albatta. Tabga qarab murch solamiz va tuzni ham yodimizdan chiqarmasligimiz kerak. Ketdik. Shundan so'ng yer yong'oq va sarimsoq piyozi solinadi va kari ziravori solinadi. 1 daqiqa davomida pishiriladi. Shundan so'ng esa kokos sutini solamiz hamda uni quyuq holga kelgunicha 2 daqiqa davomida pishiriladi. Keyin esa marshmallow boshchiligida tovuqni tovaga solamiz. Faqat marshmallowga o'xshab raqsga tushmasdan. Chunki raqs bizni taom tayyorlash paytida chalg'itishi mumkin. Pomidorlarni solib bo'lishimiz bilanoq tovuq bir necha daqiqa davomida aralashtirilib pishiriladi. Tayyor bo'lgan taomimiz pishirilgan guruch va rayhon bilan mana bunday qilib bezatiladi. Shu bilan bizning kari ziravoridan pishirilgan tovuqli taomimiz tayyor bo'ldi. Yoqimli ishtaha. Siz ham albatta tayyorlab ko'ring. Nodir, men transport mavzusini davom ettirmoqchiman va shu o'rinda ekranoplanlar haqida so'z yuritmoqchiman. Mana ekranoplanlar deganda siz nimani tushunasiz? Ekranoplanlar? Ha, albatta. To'g'risini aytaman, bu tushuncha haqida yetarli ma'lumotga ega emasman, lekin adashmasam, bu aynan samolyotlar bilan bog'liq bo'lgan qandaydir transport vositasi. Yo'q, Nodir, samolyotlar bilan unchalik bog'liq emas, ya'ni ular suvda harakatlanish uchun mo'ljallangan transport vositalari va shu o'rinda shuni ham aytib o'tish kerak, ekranoplanlar suvga hech qachon tegmaydi, ya'ni ular suvning ustida harakatlanadi. Albatta, yerda ham bu moslamalar orqali harakatlansa bo'ladi, lekin asosan ular suvni bosib o'tish uchun mo'ljallangan. Shu o'rinda ninachilar kabi. Ninachilar kabi, albatta, shu o'rinda Widget Works kompaniyasi o'zining yangi Airfish 8 nomli ekranoplanini taqdim etdi va bu ekranoplan qaysidir ma'noda VIP klientlar uchun mo'ljallangan, ya'ni katta toifali insonlar aynan shu moslama orqali yo'lni bosib o'tadi, ya'ni dengizni. Demak, tushunishim bo'yicha bu turdagi harakatlanish vositasining oddiy yaxta yoki deylik katerlarga nisbatan afzalliklari ko'proq. Albatta, afzalliklari ko'p, Nodir, lekin bu transport vositasi hali ishga tushmagan, ya'ni u Singapur va Xitoyning orasidagi yo'lni bosib o'tadi suv ustida va shu o'rinda bu transport vositasi oddiy xalq uchun emas, balki aniq insonlar uchun mo'ljallangan. Ya'ni demoqchisizki, bu turdagi transport vositasini xarid qilish uchun maxsus buyurtma berish kerak. Maxsus buyurtma va yetarli mablag' bo'lishi zarur. Va shu o'rinda xarajatlarni qoplash uchun menimcha ishlab chiqaruvchilar aynan VIP klientlar uchun mo'ljallashdi bu moslamani va kelajakda albatta men ishonaman, bu moslama oddiy insonlar uchun ham xizmat qiladi. Xo'p, Jamshid, deylik, bu turdagi ekranoplan to'g'rimi? Ekranoplan orqali siz bir oroldan ikkinchi orolga deylik suv yuzasidan, ya'ni suv ustidan yurishingiz yoki suzib o'tishingiz yoki uchib o'tishingiz mumkin, tushunishim bo'yicha. To'g'ri. Lekin uzoq masofalarga keyinchalik agarda bu turdagi transport vositasi ommaviy ishlab chiqarilishga qo'yiladigan bo'lsa, foydalansa bo'ladimi? Ya'ni misol uchun faqat bir oroldan ikkinchi orolga emas, balki sal uzoqroq bo'lgan masofalarga. To'g'ri, Nodir, uzoqroq masofaga hali bu moslama tayyor emas. Ya'ni u bir zaryadlanish ichida 555 km masofani bosib o'ta oladi. Bu albatta kam masofa ham emas, lekin ko'p masofa ham deya olmaymiz. Shuning uchun menimcha ishlanishlar davomida bu ko'rsatkichlar oshadi va shu o'rinda bir narsani aytmoqchi edim, Nodir. Bu moslamaning ko'rinishi sizga yoqishi aniq, chunki u Yulduzlar jangi filmidagi qaysidir ma'noda kosmik kemalarga o'xshaydi va keyin aynan uning ko'rinishi va uning xususiyatlari haqida biz navbatdagi lavhamizda bilib olamiz.
Singapurning Widget Works kompaniyasi yo'lovchilar uchun mo'ljallangan o'ziga xos kichik ekranoplanni taqdim etdi. Mazkur transport vositasining nomi Airfish 8 bo'lib, bugungi kunga kelib u barcha sinov va ro'yxatlardan o'tib bo'lishga ulgurdi. Keyingi yildan boshlab esa ekranoplanni xususiy mahsulot sifatida ishlab chiqarish hamda Xitoy va Singapurning oralig'idagi yo'lni bosib o'tish uchun ishlatish ko'zda tutilgan. Bu turdagi harakatlanish vositasini havo va suvda harakatlanadigan vositalarning gibridi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Widget Works muhandislari ekranoplanni Airfoil Development kompaniyasi texnologiyalarining patentiga asoslangan holda yaratishdi. Airfish 8 moslamasi W harfiga o'xshash profil va uchburchak shaklga ega. Uning uzunligi 17.2 metr, qanotlarining kattaligi esa 15 metrga teng. Parvoz balandligi 0.7 metrga teng bo'lgan Airfish 8 soatiga 50 km tezlik bilan harakatlana oladi. Masofaning uzoqligi esa 555 km tashkil qiladi. Uchuvchilardan tashqari ekranoplan o'z ichiga 8 ta yo'lovchi va ularning yukini sig'dira oladi. Uchish va qo'nish uchun moslamaga hech qanday ortiqcha yordamchi vositalar kerak emas. Shunchaki yetarli hajmdagi suvli maydoncha bo'lsa bas. Ammo shuni ham aytib o'tish kerakki, aynan havoga ko'tarilish va qo'nish jarayonlari Airfish uchun eng qiyin jarayonlar hisoblanadi. Suvning ustida parvoz qilish, turli tabiiy ofatlarga bardosh berish ekranoplan uchun qiyinchilik tug'dirmaydi, ammo qo'nish jarayonida ba'zi muammolar yuzaga kelishi hech gap emas. Bugatti, Porsche va Mercedes-Benz kompaniyalarining yaxtalaridan so'ng Lexus kompaniyasining o'ziga xos yaxtasi ham ochiq dengiz tomon yo'l oldi. LY650 deb nomlangan yaxta dunyoga mashhur bo'lgan Lexus kompaniyasining 4-chi flagmani deb tan olindi. Mazkur yaxtaning konsepti o'tgan yilning yanvar oyida ommaga namoyish etilgan edi va endilikda LY650 ni ochiq sotuvga tayyor bo'lgan mahsulot desak ham ajab emas. Yaxtaning uzunligi 20 metrni tashkil qiladi. Uning bortida 6 kishilik joyga ega 3 kayuta mavjud. Bundan tashqari LY650 Volvo kompaniyasining tomonidan taqdim etilgan quvvati 1000 ot kuchiga teng. 6 silindrlik va 12.8 litrlik IPS 1200 dizeli bilan ta'minlangan. Qilib aytganda, LY650 yaxtasida yuqori darajada dam olish uchun barcha imkoniyatlar mavjud. Jamshid, navbatdagi yangiligimiz aynan gamerlar uchun mo'ljallangan va shu jumladan o'yinlar olamining tarixi bilan ham chambarchas bog'liq. Agarda biz uzoq 1997-yilga nazar soladigan bo'lsak, aynan o'sha davrda juda ham ko'plab bestsellerga aylangan kompyuter o'yinlari paydo bo'lganligini yodga olishimiz mumkin. Misol uchun deylik, Tomb Raider o'yinining davomi Quake va shu jumladan GTA o'yinining, agar adashmasam, birinchi versiyalari va shu jumladan mashhur Fallout o'yini. Lekin aynan o'sha davrda yana bir o'yin dunyoga kelganki, bugungi kunda
kompyuter o'yinlari ijodkorlari aynan mana shu o'yinning yangilangan shaklini gamerlar e'tiboriga havola etishga muvaffaq bo'lishdi. Qiziq nodir bu qaysi o'yin ekan, chunki men ham bu o'yindan xabardor bo'lishim mumkin menimcha. Albatta xabardor bo'lishingiz mumkin, chunki mening fikrimcha kompyuter o'yinlariga siz befarq emassiz. Lekin Jamshid, aynan mana shu navbatdagi yangilikni deyiliga muhokama qilishdan oldin sizga bir savol bilan murojaat qilmoqchiman. Sizning fikringizcha simulator o'yinlar o'zida qanday xususiyatlarni mujassam etadi? Endi nodir, menimcha simulator o'yinlarda o'yinchi qandaydir aniq harakatlanish vositasini boshqaradi. Ya'ni deylik, bu avtomashina bo'lishi mumkin, samolyot bo'lishi mumkin, yoki qaysidir personaj sifatida, jonzot sifatida o'zi boshqaruvga ega bo'ladi. To'ppa-to'g'ri Jamshid, va aynan navbatdagi yangiligimiz ham simulator bilan bog'liq bo'ladi. Gap shundaki, o'sha uzoq 1997-yilda paydo bo'lgan va bugungi kunda umuman yangicha ko'rinish kasb etayotgan mazkur o'yinning nomi Two Point Hospital, ya'ni uning ikkinchi nomi Sim Hospital bo'ladi va bu o'yin aynan simulator funksiyalarini o'zida mujassam etadi, chunki siz ulkan shifoxonaning simulator sifatida xizmat qilasiz bu o'yinda. Tushunishim bo'yicha mening shaxsiy shifoxonam bo'ladi bu o'yinda va men u yerda qaysidir ma'noda bosh shifokor bo'laman, to'g'rimi? Albatta, siz aynan bosh shifokor rolida butun shifoxonani boshqarasiz. Lekin agar o'yinning texnik xususiyatlariga nazar soladigan bo'lsak, aynan 1997-yil bo'ladigan bo'lsa, demak, qariyb 20 yillik farq bor uning eski va yangi versiyalari o'rtasida. Lekin quvonarli tomoni shundaki, yangi versiyada biz aynan 3 hajmli modellashtirishni ko'rish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Demak, nodir, meni nazarimda aynan shifokorlik sohasi bilan bog'liq bo'lgan foydalanuvchilar bu o'yinda ma'noda o'zlarini sinab ko'rishlari mumkin bo'ladi. Universitetining vulqonshunoslari yangi faol sensorlar texnologiyasini yaratishdi va bu texnologiyani nomini, diqqat qiling, ajdarho tuxumlari deb nomlashdi. Nima deb o'ylaysiz, bunga qanday sabablar bo'lgan nodir? Bu turdagi nom bilan menimcha sabablar juda ko'p bo'lishi mumkin. Ochig'ini aytaman, nodir, bunga bir necha sabablar bor. Ya'ni bu moslama xuddi haqiqiy tuxumlar kabi pishish, ya'ni rivojlanish, yetilish xususiyatiga ega va bu moslamani dron, ya'ni mazkur maxsus uchuvchi apparat vulqonning aynan eng faol joylariga tashlab ketadi va vaqt davomida bu tuxumlar vulqonni o'rganib chiqadi. Ya'ni demoqchisizki, mazkur texnologiya yordamida endilikda vulqonshunos olimlar shunchaki uchar apparatni vulqonning eng faol nuqtasiga yuborgan holda maxsus tuxumlar orqali vulqonning faolligini o'rganish imkoniga ega bo'ladilar. Albatta nodir, vulqonni o'rganish juda ham xavfli jarayon va shuning uchun ham bu tuxumlar bir martalik vosita desak ham bo'ladi, chunki ular vulqonning faolligidan so'ng qayta ishlash xususiyatiga ega bo'lmaydi, chunki ular yo'q bo'lib ketadi shunchaki. Lekin agar vaqtida ushbu moslamani u yerdan olib ketish imkoniyati paydo bo'lsa, albatta ma'lumotlarni olib ketish imkoniyati paydo bo'lsa, hattoki moslamaning o'zi ham tirik qolishi mumkin. Shuni aytib o'tish kerak, moslamaning energiya tejash xususiyatlari juda ham yuqori darajada qurilgan va bu moslama yordamida menimcha vulqonlarni o'rganish sohasi juda ham rivojlanadi. Bu moslamaning ilk sinovlari Italiyadagi vulqonlardan boshlandi. Bilasizmi, mazkur texnologiya mening fikrimcha innovatsiyalar olamida yangilik emas, chunki aynan bu turdagi algoritm yordamida olimlar ko'pincha dengiz tubini o'rganishgan, ya'ni maxsus apparatlar yordamida. Lekin vulqon bu albatta umuman boshqa deylik materiya, chunki vulqonlarda albatta harorat juda ham yuqori bo'ladi va vulqonning portlashi natijasida siz yuqorida aytib o'tganingizdek apparat zarar ko'radi yoki umuman parchalanib ketadi, yo'q bo'lib ketadi va mening fikrimcha bu turdagi innovatsiya olimlarga chindan ham yangidan yangi ma'lumotlarni qo'lga kiritishga va shu jumladan ularni o'rganishga yordam beradi. Va keling, nodir, navbatdagi lavhamiz orqali biz bu moslama haqida batafsil bilib olamiz. Moslamani ishlatish vulqonning har bir qismida, hattoki ichida ham amalga oshishi mumkin. Bundan tashqari, tuxumlarning asosiy afzalliklari bu qulaylik va albatta haqiqiy tuxumlar kabi yetilishdir.
Ajdarxo tuxumlari bu kichik sensorlarga ega qutichalar. Maxsus dron bu tuxumlarni vulqonning xavfli hududiga ilmiy desant sifatida tashlab ketadi. Moslama esa o'zini qurbon qilgan taqdirda ham qahramonlarcha vazifasini bajaradi. Vulqon otilishini sezgach, moslamalar tezkor tarzda barcha ma'lumotlarni, ya'ni temperatura, bosim, hududning gazli tarkibi, vibratsiyalar faolligi va hokazolarni ma'lumotlar bazasiga yuborishga ulguradi. Loyihaning mualliflari energiya tizimiga alohida to'xtalib o'tishdi, chunki ajdarxo tuxumlari bir necha oylab uyqu rejimida bo'lib, vaqti kelganda o'z ishlarini amalga oshirishlari mumkin. Ma'lumotlar bazasi esa tuxumlardan 10 kilometrlik masofada bo'lsa ham, ma'lumotlar yuqori tezlikda o'z manziliga yetib boradi. Bu turdagi texnologiyani nafaqat vulqonlarda, balki muzlik hududlarida va seismik faollik yuz bergan joylarda qo'llash imkoniyati mavjud. Xo'sh, Jamshid, Zarina, navbatdagi yangiligimiz ham aynan gamerlar uchun mo'ljallangan va kompyuter o'yinlari bilan albatta bog'liq. Gap shundaki, joriy haftaning juma kunida, ya'ni 21-sentyabrda polshalik kompyuter ijodkorlari tomonidan yaratilgan Mening akam quyon deb nomlangan o'yinning taqdimoti bo'lib o'tadi va nihoyat bu chiroyli grafikaga ega bo'lgan o'yin peshtaxtalarida paydo bo'ladi. Shuning bo'yicha bu qaysidir ma'noda ertaksimon o'yin, to'g'rimi? Albatta, bu o'yinni hali o'ynamadim, lekin bu o'yinning syujeti, ya'ni voqealar ketma-ketligi bilan tanishganimdan so'ng bu o'yin meni lol qoldirdi. Gap shundaki, bu o'yin bir vaqtning o'zida shifoxonada ro'y beradi va shifoxonada bo'layotgan jarayondan to'g'ri qandaydir bir afsonaviy fantastik olamga o'zgaradi va eng asosiysi biz o'yinni ko'p muhokama qilishimiz mumkin, lekin menga yoqqan taraf shundaki, bu albatta birinchi navbatda ajoyib grafika va bu o'yinning prinsipi aynan jumboqlardan va topishmoqlardan iborat bo'lishidadir. Chunki mening fikrimcha aynan jumboqlarga boy bo'lgan o'yinlar o'yinchilarning miya faolligiga va shu jumladan fikrlashiga juda ham ijobiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. O'ylaymanki, Nodir, mazkur o'yin siz yuqorida aytib o'tgan foyda va albatta yuqori sifatli dizayn haqidagi so'zlaringizni oqlaydi. Albatta, keling bo'lmasa aynan Mening akam quyon deb nomlangan o'yinga bag'ishlangan lavhani birgalikda tomosha qilsak. Joriy yilning iyul oyida Polshaning Artifex Mundi studiyasi My Brother Rabbit ertak o'yinining anonsini omma e'tiboriga havola qilgan edi. 21-sentyabrda esa mazkur o'yin shaxsiy kompyuter, Xbox One, PlayStation 4 va Nintendo Switch platformalarida paydo bo'ladi. Mening akam quyon deb nomlangan bu o'yinning voqealar ketma-ketligi juda ta'sirchan va sodda syujetdan iborat bo'ladi. G'aroyib quyon fantastik olam bo'ylab sayohatga otlanar ekan turfa jonzotlarga duch keladi. Bir vaqtning o'zida o'yinchi ham sayohat qiladi, hamda mini o'yinlar, hamda bosh qotirmalarni yechish kerak bo'ladi. Maqsad esa bitta: sehrli va noyob gulni tirik qolishiga ko'maklashishdir. Aynan mana shu ertakni aka o'z singlisiga shifoxona palatasida aytib berayotgan bo'ladi. Berkli universitetining muhandislari sun'iy aqlga videodagi raqslarni soxtalashtirishni o'rgatishdi. Ushbu texnologiya kompyuter monitorida har xil murakkab xatti-harakatlarni bajarish uchun belgi sifatida tayoqcha odam shaklidan foydalandi. Bu haqda batafsil navbatdagi lavhamizda. Tizim haqiqiy odamning xatti-harakatlarini raqamlashi uchun va uning harakatlarini taqqoslaydigan turli xil naqshlarni qanday yaratishni o'rganishdi, tayoqcha modelini qo'llaydi. Buning uchun sun'iy aqlga 20 daqiqali va soniyasiga 120 kadr chastotali videoyozuv ko'rinishidagi dastlabki material kerak. Keyinchalik kerakli raqsni ijro etuvchi video topilib, u tayoq modeliga aylantiriladi va neyron tarmog'i raqsni ssenariydan o'tkazadi. Bu esa maqsadni tashqi xususiyatlarini modellashtirishga imkon beradi. I get a good feeling, yeah.
Agar harakatlarning takrorlanishida hech qanday muammo bo'lmasa, unda realizmni tasvirlash uchun boshqa neyron tarmoqni ishlatish lozim. Raqsning harakatlari bir-biriga qarama-qarshilik qilgan holda, sun'iy aql raqqosa tanasining fonidagi harakatlar bilan bog'liq muammo paydo bo'lishi mumkin. Haqiqiy soxta video haqida gapirsak, texnologiya chindan ham xom va hatto kulgili ko'rinadi. Boshqa tomondan, eski usullar bilan bunday murakkab videolarni soxta qilish uchun bir necha ish kuni talab qilinadi. Bu yerda faqat sun'iy aql va bir necha soatlik ish. Texnologiya soxta dalillarga mos kelmasligi uchun u animatsiya va kino sohasida ishlatilishi mumkin. Nodir, NASA kosmik agentligining rejalarida yaqin kunlarda Oy orbitasining yaqinidagi hududda maxsus stansiya yaratish degan bir maqsad bor va bu stansiya shunchaki xalqaro kosmik stansiyaning bir qismi bo'ladi va unda uchuvchilar, ya'ni astronavtlar yashab istiqomat qilishlari mumkin bo'ladi. Bundan tashqari ular ko'p vaqtni aynan shu stansiyaning ichida o'tkazishadi va u yerda albatta izlanishlarni amalga oshirishadi va qandaydir natijalarga erishish imkoniyatiga ham ega bo'lishadi. Demak, tushunishim bo'yicha mazkur stansiya xalqaro kosmik stansiyaning yangi ko'rinishi emas, shunchaki davomi bo'ladi. Ya'ni kichkina bir qism va bu qismni, ya'ni bu stansiyani yaratish uchun NASA kosmik agentligi maxsus tanlovni e'lon qildi, ya'ni konkursni e'lon qildi va hattoki eng gigant kompaniyalar ham bu konkursda ishtirok etdi va ulardan biri Lockheed Martin kompaniyasi, ular o'zining konseptini namoyish etdi. Ularning konseptida 4 kishi yashashi mumkin, ya'ni 4 ta astronavt ushbu stansiyada, Lockheed Martin kompaniyasi taqdim etgan stansiyada istiqomat qilishlari mumkin. Jamshid, menda bitta savol. Masalan, shu stansiya quriladigan bo'lsa, u faqat kosmosda quriladimi yoki nimanidir ustidami? Menimcha, Zarina, buning bir necha ko'rinishi mavjud bo'lishi mumkin. Ya'ni maxsus raketa tashuvchilar yordamida stansiyaning qismlari kosmosga yetkazib beriladi va u yerda konstruksiya sifatida ular birlashgan holda ushbu stansiyani tashkil qiladi. Menimcha, aynan shu yo'lni tutsa kerak Lockheed Martin kompaniyasining muhandislari. Ha, albatta, xavotir. Jamshid, bu konseptning bugungi kunda qandaydir video ko'rinishi bormi? Nazar solish imkonimiz bormi? Ha, albatta, Nodir, biz batafsil tasvirlar va ma'lumotlarni navbatdagi lavhamizda bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Mazkur kosmik stansiya Yer sayyorasining tabiiy yo'ldoshi bo'lmish Oyni o'rganish uchun yaratilmoqda va bu stansiyaning asosiy qismi bu yashash uchun yaroqli bo'lgan kompleks. Aynan shu yerda tadqiqotchilar asosiy vaqtlarini o'tkazgan holda izlanishlarni amalga oshiradilar, jismoniy tayyorgarlik ko'radilar va albatta dam oladilar. Yuqorida aytib o'tganimizdek, NASA kosmik agentligi bu borada tanlovni ham e'lon qilgan edi va mazkur tanlovda Lockheed Martin, Boeing va Bajlov Airspace kabi katta kompaniyalar ham ishtirok etishgan. Aynan Lockheed Martin kompaniyasi taqdim etgan konsepsiya foydali yashash hududining hajmi 25 kubik metrga teng silindr simon moduldan iborat. Mazkur kompleks 4 ta astronavtga mo'ljallangan. NASA agentligining talablariga ko'ra, yashash qismining atrofidagi himoya tizimida suvdan iborat qatlam bo'lishi lozim. Aynan shu qatlam suv manbasi bo'lib, astronavtlarni kosmik nurlanishlardan ham himoya qiladi. Hozirgi bosqichda Lockheed Martin birinchi prototipni qurilish ishlarini Florida shtatida amalga oshirmoqda. Birinchi sinovlarni o'tkazish esa keyingi yilga rejalashtirilgan. Bundan tashqari, kompaniyaning mutaxassislari Orion kosmik kemasi uchun mo'ljallangan maxsus kapsula ish ustida ham ish olib bormoqdalar. Mazkur kapsula xalqaro kosmik stansiyaga va kelajakda Oy va hattoki Marsga ham yuk va ekipajni yetkazish bilan shug'ullanadi.
Yer kurrasidagi turli xil jarayonlarga innovatsiyalar prizmasi orqali nazar tashlash doimo maroqli jarayon bo'lgan. Ana shuning uchun bo'lsa kerak, Google mutaxassislari yer kurrasining turli xil makonlarida so'nggi 30 yil davomida suratga olingan tasvirlarni jamlab ajoyib time-lapse videoni ishlashga muvaffaq bo'lishdi. Mazkur video orqali har bir tomoshabin yer kurrasida so'nggi 30 yil ichida bo'lib o'tgan jarayonlarga yaqqol guvoh bo'lish imkoniyatiga ega bo'ladi va mening fikrimcha aynan mana shu turdagi qiziqarli videolar orqali biz yer nafaqat o'z o'qi atrofida aylanayotganini, balki yerning o'zida bo'layotgan jarayonlarning qay tarzda shiddatli ekanligiga yana bir karra guvoh bo'lishimiz mumkin bo'ladi. Google mutaxassislari qator sun'iy yo'ldoshlardan qo'lga kiritilgan fotosuratlar yordamida yer kurrasidagi hududlarni turli yillarda qanday o'zgarishlarga duch kelganligini video orqali namoyish etishdi. Tasvirlarda yerdagi hududlar turli vaqt oralig'ida qanday bo'lganligi va hozir qanday ko'rinishga kelganligini ko'rish mumkin. Biroq time-lapse shaklidagi videoda mazkur jarayonni jonlangan holatda ko'rish yanada maroqli. Iqlim o'zgarishi, seismik jarayonlar, insoniyatning yangidan yangi hududlarga ko'chib borishi hamda urbanizatsiya jarayonlari bu videoda yaqqol aks etgan. Har bir tasvir 30 yillik tarixga ega. Umuman olganda o'tmishdagi muzliklar, suvlar davri va yangi iqlim sharoitlari hamda ular olib kelgan o'zgarishlarni tahlil qiladigan bo'lsak, mazkur davrlarda flora va fauna olamining ayrim turlari yo'qolib ketib, o'rnini yangi turlar egallaganini ko'ramiz. Hozirga qadar insoniyatning yer yuzida yashab qolishiga jiddiy tahdid soluvchi ekologik inqiroz yuz bermagan bo'lsa-da, lekin iqlim isishi hamda u keltirib chiqarayotgan asoratlar bu holga jiddiy qarashni taqozo etadi. Hurmatli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning bugungi soni ham o'z nihoyasiga yetib keldi. O'ylaymanki, biz keyingi sonlarda sizlarga bundan ham ko'proq ma'lumotlarni yetkazishga harakat qilamiz. Texnologiyalar bu shunchaki gadjetlar va robotlar emas. Texnologiyalar bu taraqqiyot mexanizmidir. Kuningiz xayrli o'tsin. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr. Ich hab sie stützen mich, wenn ich nicht mehr laufen kann. 70, witzig, einmal kurz nicht hingeschaut, plötzlich bin ich auf.